9-asrda Rossiya janubga, Britaniya esa Hindistondan shimolga kengayardi. Ularning manfaatlari Markaziy Osiyoda to'qnashib, tarixda buyuk o'yin deb atalgan raqobatni tug'dirdi. Britaniya esa nega Hindiston chegaralarini himoya qilish uchun Markaziy Osiyoga tobora chuqurroq kirib bordi? 19-asr boshlarida Markaziy Osiyoda bir nechta xonliklar va mahalliy davlatlar mavjud edi. Bu raqobat keyinchalik tarixda The Great Game, buyuk o'yin nomi bilan mashhur bo'ldi. Ammo bu o'yinning eng muhim savoli bitta edi. Rossiya Hindistonga yetib borishi mumkinmi? Rossiyaning Markaziy Osiyoga yurishi birdaniga boshlangan hodisa emas edi. Imperiya avval shimoliy dashtlarda o'z mavqeini mustahkamladi. Keyin esa Sirdaryo va Orol dengizi tomon siljiy boshladi. Rossiya uchun bu hududlar savdo yo'llari, xavfsizlik va imperiyaning janubiy chegaralarini kengaytirish nuqtai nazaridan muhim edi. Ammo Rossiyaning har bir yangi yurishi Hindistondagi Britaniya uchun asosiy xavf Markaziy Osiyoning o'zi emas edi. Asosiy masala Hindiston edi. Hindiston Britaniya imperiyasining eng muhim hududi edi. Shuning uchun Londondagi strateglar shimoldan kelishi mumkin bo'lgan har qanday yirik imperiya xavfini jiddiy o'rgana boshladi. Rossiya Markaziy Osiyoda janub tomon kengayayotgan bir paytda Afg'oniston ikki imperiya manfaatlari orasida joylashgan edi. Agar Rossiya Afg'oniston orqali janubga siljisa, u Britaniya Hindistonining shimoli-g'arbiy chegaralariga juda yaqinlashishi mumkin edi. Shu sababli Afg'oniston 19-asr davomida Britaniya va Rossiya strategik hisob-kitoblarining markaziy hududlaridan biriga aylandi. Ammo Britaniya Afg'onistonni nazorat qilmasdan turib, Hindistonni xavfsiz deb hisoblay olarmidi? Afg'oniston xaritada oddiy bir davlatdek ko'rinishi mumkin, ammo 19-asr imperiyalari uchun uning geografiyasi nihoyatda muhim edi. Hindiston bilan Markaziy Osiyo o'rtasida baland tog'lar, tor dovonlar va murakkab yo'llar joylashgan edi. Britaniya uchun bu hudud Hindistonning shimoli-g'arbiy mudofaa chizig'i sifatida qaraldi. Rossiya uchun esa janubga olib boradigan strategik yo'nalishlardan biri edi. Shunday qilib, Afg'onistonning o'zi ham ikki imperiyaning hisob-kitoblarida tobora katta ahamiyat kasb etdi. Britaniya endi kutib turishni istamadi. 1839-yilda u Afg'onistonga katta harbiy ekspeditsiya yubordi. 1839-yilda Buyuk Britaniya Afg'onistonga katta harbiy ekspeditsiya yubordi. Rasmiy sabablar murakkab edi, ammo strategik hisob aniq edi. Britaniya Afg'onistonni o'zining Hindiston chegaralaridan uzoqda, nazorat ostidagi hudud sifatida ko'rishni xohlardi. Britaniya qo'shinlari Hindiston hududidan chiqib, Bolan dovoni orqali Afg'onistonga kirdi. Ammo xaritada oson ko'ringan harbiy g'alaba Hindistonning murakkab siyosiy va geografik sharoitida uzoq muddatli nazoratni anglatmas edi. 1839-yilgi yurish Britaniya imperiyasining Afg'onistondagi birinchi yirik harbiy aralashuvining boshlanishi bo'ldi. Britaniya Kobulni egallagan edi. Ammo 2 yil o'tib, aynan shu shahar Britaniya armiyasi uchun tarixdagi eng og'ir chekinishlardan biriga aylanadi. Britaniya Kobulni egallagan bo'lsa ham, Afg'oniston ustidan haqiqiy nazorat o'rnatmagan edi. Mahalliy qarshilik kuchaydi. Britaniya garnizonlari tobora noqulay vaziyatga tushib qoldi. Kobul atrofidagi siyosiy va harbiy vaziyat 1841-yil oxiriga kelib keskinlashdi. Rahbariyati nihoyat Kobulni tark etishga qaror qildi. Ammo oldinda qishki tog'lar va tor dovonlar bor edi. 1842-yil yanvarida Britaniya va Hindiston qo'shinlari Kobulni tark etdi. Ularning maqsadi Jalolobodga yetib borish edi. Chekinayotgan kolonnada harbiy xizmatchilar bilan birga oilalar, xizmatkorlar va boshqa hamrohlar ham bor edi. Qishning og'ir sharoitlari, tor tog' yo'llari va doimiy hujumlar chekinishni tobora murakkablashtirdi. Kobuldan Jalolobodgacha bo'lgan yo'l juda qisqa ko'rinsa-da, tog'li hudud va hujumlar sabab kolonna katta talafot ko'rdi. Aksincha, Britaniya va Rossiya Markaziy Osiyoda yana ham faolroq harakat qila boshladi. Britaniya Afg'onistondagi mag'lubiyatini hazm qilayotgan bir paytda, Rossiya Markaziy Osiyoda oldinga siljishda davom etdi. 19-asrning o'rtalariga kelib, Rossiya imperiyasi Qozog'iston dashtlaridagi mavqeini mustahkamladi va janubga qarab yangi harbiy istehkomlar barpo etdi. 1865-yilda Toshkent Rossiya nazoratiga o'tdi. Keyingi yillarda Samarqand va boshqa muhim hududlar ham Rossiya imperiyasi tarkibiga qo'shildi. Xaritaga qaragan Britaniya strateglari uchun manzara tobora xavotirli ko'rina boshladi. Toshkentning 1865-yilda Rossiya tomonidan egallanishi Markaziy Osiyodagi kuchlar muvozanatida muhim burilish bo'ldi. Rossiyaning Toshkentni egallashi faqat bitta shaharni qo'lga kiritish emas edi. Endi imperiya Markaziy Osiyoning eng muhim siyosiy markazlariga yaqinlashgan edi. 1868-yilda Rossiya qo'shinlari Samarqandni egalladi. Buxoro amirligi Rossiya bilan kelishuvga borishga majbur bo'ldi va uning tashqi siyosiy mustaqilligi keskin qisqardi. Bu jarayon Markaziy Osiyodagi eski siyosiy tartibni o'zgartirdi. Rossiya imperiyasi mintaqada o'zining harbiy va ma'muriy tizimini tobora chuqurroq o'rnatib bordi.
Britaniya uchun esa yangi savol paydo bo'ldi. Rossiya qayerda to'xtaydi? 1868-yildan keyin Buxoro amirligi Rossiya imperiyasi bilan bog'liq siyosiy qaramlik holatiga o'tdi. Samarqand esa Rossiya nazoratiga o'tdi. Endi The Great Game'ning markaziy savoli yana Afg'onistonga qaytdi. Rossiya Markaziy Osiyoda janubga siljigan sari Britaniya Hindistonining shimoli-g'arbiy chegaralari bilan masofa qisqarib borardi. Har ikki imperiya xaritalarni o'rganar, tog' dovonlarini o'lchar va savdo yo'llarini kuzatar edi. Ba'zan oddiy xaritachi yoki razvedkachi ham bilan masofa qisqarib borardi. Imperiyalar uchun muhim strategik ma'lumot manbaiga aylanishi mumkin edi. Bu urush doimo katta janglardan iborat emasdi. Ammo xaritadagi eng xavfli nuqta hali old edi. Rossiya va Afg'oniston chegarasi. 9-asrning ikkinchi yarmida Britaniya va Rossiya Markaziy Osiyodagi chegaralar va yo'llar haqida keng ko'lamli geografik va harbiy ma'lumotlar to'play boshladi. 1885-yilga kelib The Great Game eng xavfli nuqtalardan biriga yetib keldi. Rossiya imperiyasi Afg'onistonning shimoliy chegaralariga tobora yaqinlashdi. Panjdeh vohasida Rossiya va afg'on kuchlari o'rtasidagi to'qnashuv vaziyatni keskinlashtirdi. Britaniya buni Rossiyaning Afg'oniston tomon yanada chuqurroq siljish sifatida qabul qildi. Londonda urush ehtimoli jiddiy muhokama qilina boshladi. Bir tomonda Rossiya imperiyasi, ikkinchi tomonda Britaniya imperiyasi va ularning orasida Afg'oniston. 1885-yilgi Panjdeh inqirozi Britaniya va Rossiya o'rtasida katta urush xavfini keskin oshirgan voqealardan biri bo'ldi. Ammo ikki imperiya urush boshlash o'rniga muzokara yo'lini tanladi. Endi xaritada yangi chegara chizig'i paydo bo'lishi kerak edi. The Great Game ko'pincha janglar tarixi sifatida tasvirlanadi, ammo uning eng muhim natijalaridan biri xaritalarda paydo bo'ldi. Britaniya va Rossiya o'zaro kelishuvlar orqali Markaziy Osiyodagi ayrim chegaralarni aniqlashtira boshladi. Afg'oniston esa ikki imperiya orasidagi bufer davlat sifatida qolib ketdi. Pamir va Vahon hududlaridagi chegaralar ham shu davrdagi geosiyosiy kelishuvlar natijasida shakllandi. Shunday qilib, 19-asr imperiyalari faqat jang maydonlarini emas, kelajakdagi siyosiy xaritalarni ham o'zgartirdi. Ammo The Great Game hali tugamagan edi. 20-asr boshlanganda uning markazida endi faqat Afg'oniston emas, butun Markaziy Osiyo turardi. O'nlab yillar davom etgan raqobat oxirida Britaniya va Rossiya bir-biri bilan urushmadi, ammo ular butun bir mintaqaning kelajagini o'zgartirib bordi. 19 asr davomida Rossiya imperiyasi Markaziy Osiyoning ulkan hududlarini o'z nazoratiga oldi. Britaniya esa Hindistonning shimoliy chegaralarni himoya qilish uchun Afg'onistondagi ta'sirini saqlashga harakat qildi. Ikki imperiya oxir-oqibat bevosita to'qnashuvdan qochdi. Ular orasidagi bufer davlat bo'lib qoldi. 1907-yildagi Angliya-Rossiya kelishuvi ikki imperiya o'rtasidagi asosiy raqobatni yumshatib, Yevropadagi yangi xavflarga qarshi diplomatik yaqinlashuvga yo'l ochdi. Ammo The Great Game qoldirgan chegaralar strategik muammolar 20-asrda ham yashashda davom etdi. 1917-yilda Rossiya imperiyasi qulagach, Markaziy Osiyo yana tarixning eng katta geosiyosiy o'zgarishlardan birining markaziga tushadi. The Great Game tugagan bo'lishi mumkin, ammo uning oqibatlari tugamadi. Bugungi Markaziy Osiyo chegaralari, Afg'onistonning geostrategik joylashuvi va yirik davlatlarning manfaatlari davlatlarning mintaqaga bo'lgan qiziqishini tushunish uchun 19-asrga qarash kerak. Britaniya va Rossiya Hindiston uchun raqobat boshladi. Ammo natijada Markaziy Osiyoning siyosiy xaritasi o'zgardi. Xonliklar qulab, imperiyalar kengaydi, yangi chegaralar chizildi va butun bir mintaqa dunyo geosiyosatining markaziga aylandi. The Great Game dunyo xaritasini o'zgartirgan raqobatlardan biri edi. Uning eng katta paradoksi shundaki, ikki imperiya hech qachon Markaziy Osiyoda to'liq urush boshlamadi. The Great Game dunyo xaritasini o'zgartirgan raqobatlardan biri edi. Uning eng katta paradoksi shundaki, ikki imperiya hech qachon Markaziy Osiyoda to'liq urush boshlamadi. Tarixdagi eng katta urushlar ba'zan jang maydonida emas, xaritalar ustida boshlanadi. Ammo millionlab odamlarning kelajagiga ta'sir qiladigan yangi siyosiy tartib yaratildi. The Great Game tugadi. Ammo Markaziy Osiyo uchun kurash hech qachon butunlay to'xtamadi.